Bunaqa chang havoda дождевик imiz ozgina bo'lsa ham yordam beradi. Farzandinglarga chang kirmasligi uchun oldini yopib qo'yib ishlatsanglar bo'ladi. Коляска miz 2 в одном Luxmon brendida ishlab chiqarilgan. Video davomida обзор larni ko'rsatib beramiz. Videodan uzoqlashmanglar. Дождевик larni yechib tashlab ishlatsanglar ham bo'ladi. Yechilishlari mana ko'rsanglar bo'ladi. Juda ham oson. Taxlab qo'yib, mana joyiga solib qo'yaverasizlar. Коляска mizni komplektida ajoyib sumkalari ham chiqadi. Va komplektida o'zini перчатка lari ham bo'ladi. Sovuqida aylanishga olib chiqsanglar, qo'linglarga issiq ushiydi. Коляска mizni зимний чехол lari yechiladi. E'tibor berasizlar, зимний чехол lari yechilishi juda ham oson bo'ladi. Shundoq замок ini yechamiz. Mana зимний чехол larni yechganinglarda ichki qismiga alohida e'tibor berasizlar. Porolon matraslari ham komplektida chiqadi. Porolon matraslarni olib tashlasanglar, летний variant qilib ishlatsanglar ham bo'ladi. Ремень страховка lari ham komplektida bo'ladi. Bolajoninglar xavfsiz o'tirishligi uchun shu holatda o'zida ham bu коляска mizni o'tiradigan va yotadigan holatda ishlatsanglar bo'ladi. Hozir ko'rsatib beramiz. Chetida knopkasini bosamiz. Teg qismida o'zini ремень lari bo'ladi. Ремень ini shunday taqib qo'ysanglar, farzandinglar bemalol o'tirib sayr qilishsa bo'ladi mana. Ремень larni taqib qo'yasizlar, bo'ldi. Коляска miz yig'ilishiga keladigan bo'lsak, yig'ilishi juda ham ixcham bo'lib yig'iladi. Gazirosini aylantirib qo'yib olamiz. Birinchi knopka, ikkinchi knopka shunday bosamiz. Коляска miz уже yig'ildi mana. Bemalol mashinaga ortib ham olib ketsanglar bo'ladi. Коляска mizni вес lari ham juda ham yengil bo'ladi. Ochishinglar yana oson. Qaytaramiz. Mana. Juda ham yengil ishlaydi funksiyalari. Автокресло larni o'ziga qo'yib bemalol ishlatsanglar bo'ladi. Shu holatda o'zida ham mashinalarga solib olib ketsanglar mumkin. Mana автокресло sini yechamiz. Коляска miz ruchkasini oxirigacha pastga bosamiz mana. Yig'ilishlari juda ham oson yig'iladi. Ham yengil bo'ladi ramalari. Amortizatorlari ham juda yumshoq ishlaydi. Xo'p, bu Luxmon brendida ishlab chiqarilgan коляска mizni 130 dollar qilib qo'yganmiz. O'zbekiston bo'ylab доставка xizmatlari ham mavjud. Ishonchli tez yetkazib beramiz, murojaat qilaverasizlar.